Ya'ni Qadr kechasida to'rtta amalni qilmasdan uxlamagin. Nima amallar yo Allohning Rasuli? Hammamizga tegishli shu narsa. Birinchisi Qur'oni Karimni bir marta xatm qil. Ikkinchisi barcha payg'ambarlarga qiyomat kuni o'zingga shafoatchi qil. Uchinchisi barcha musulmonlarning roziligini topgin. To'rtinchisi haj va umra qilgin. Shularni aytganlaridan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xufton namozini o'qishga kirishdilar. Namoz tugaguncha kutdim. Rasululloh salom berganlaridan keyin so'radim: "Ey Allohning rasuli, otam onam sizga fido bo'lsin. Menga shu to'rtta amalni bajarmay uxlamasligimni aytdingiz. Lekin shuncha amallarni bir kechada qila olmayman. Bularni yo'lini ko'rsating." Shunda Rasululloh tabassum bilan menga javob berdilar: "Ey Oysha, aytgan amallarim sendan hech qanday kuch talab qilmaydi. Chorasi quyidagicha. Birinchisi, 3 marotaba Ixlos surasini o'qisang, ya'ni Qul huvallohu ahadni o'qisang, Qur'onni xatm qilganchalik bo'lasan dedilar. Ikkinchisi, menga va boshqa payg'ambarlarga salovat aytsang, bizlar senga qiyomatda shafoatchi bo'lamiz. Uchinchisi, mo'min birodarlaring uchun Allohdan af tilasang, ularni hammasini rozi qilgan bo'lasan. Namozda aytadigan salovat Allohumma solli ala Muhammad va ala ali Muhammadni aytishlik, jami o'tganlarimiz, atrofimizda yurganlarimizni gunohini Xudodan so'rab, mag'firatini so'raydigan bo'lsak, barcha odamlarning roziligini topgan bo'lar ekanmiz. Undan keyin subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billahil aliyyul azimni aytgan odam haj va umra qilganni savobiga ega bo'ladi dedilar. Mana shu Qadr kechasida. Endi Qadr kechasi o'qiladigan duo. Oysha onamiz roziyallohu anha: "Ey Rasululloh, Qadr kechasi Ramazonni oyini qaysi kuni ekanligini bilmasam, bilsam qanday duo qilishim kerak?" dedilar. Shunda Rasululloh shu duoni aytdilarki: "Allohumma innaka afuvun karim tuhibbul affa fa'fu anni." Allohim, albatta sen afu etguvchisan, kechirguvchisan. Meni ham gunohlarimni o'zing afu etgin degan duoni o'qigin dedilar. Ya'ni Alloh, sen o'zing kechirguvchisan, afu etguvchisan. Meni ham, atrofimdagi odamlarni ham gunohlarini o'zing kechirgin deb duo qilishlik Qadr kechasidagi eng afzal duolardan bittasi ekan. Endi Qadr kechasi o'qiladigan namoz bor, 4 rakatli namoz. Bu namoz qanaqa qilib o'qiladi? Qadr kechasi 4 rakat namoz o'qiladi. Birinchi rakatda